Tug'ilmoq, yashamoq har bir boshda bor. Kimlarga omad yor, kimlar baxtga zor. Kimningdir gul umri so'nganda bekor. O'yla bu umrning savdosin ey do'st. Tingla bu ko'ngilning sadosin ey do'st. Ey do'st, yaxshilikning umri uzoqdir. Yomonning har bosgan izi tuzoqdir. Yolg'onchilik nedir? Oxiri choqdir. Olgan ota-onang duosin ey do'st. Xato yozma ko'ngil, inshosin ey do'st. Baxtning ildizi bu sabr degani. Ey do'st, besabrlik jabr degani. Yaxshilik oxiri qadr degani. Tushun zar hikmatlari ma'nosin ey do'st. Ko'tarma nodonlar g'avg'osin ey do'st. Sevgini rad etmoq gunohdir azal. O'zga yurt vatandan bo'lolmas afzal. Eng avval dil xonang bezagin go'zal. Topkaysan har dardning davosin ey do'st. Qilmagin buyuklik davosin ey do'st. Atrofingga boq sendan pastroqlar ham ko'p. Dushmanlar ichida do'stroqlar ham ko'p. Gulzorlar ichinda tuzoqlar ham ko'p. Olarsan rohatlar jazosin ey do'st. Orttirma joningni jafosin ey do'st. Sen uchun ahaddan charxli nasihat. Bir yaxshi, bir kuni yomon vaziyat. Bir kuni chekmayin desang aziyat. Tanigin olamlar podshosin ey do'st. Qilmagin gumrohlik xatosin ey do'st. Ey do'st, yaxshilikning umri uzoqdir. Yomonning xari bosgan izi tuzoqdir. Yolg'onchilik nedir? Oxiri choqdir. Olgin ota-onang duosin ey do'st. Xato yozma ko'ngil, inshosin ey do'st. Xato yozma ko'ngil, inshosin ey do'st.